Salom men azizlarim, sizlar bilan ko'rishib turganimdan beg'oyat xursandman. Ro'zani oxirgi kunlari qoldi. Hammanglarga omad, baxt, saodat tilayman. Nima niyatinglar bo'lsa Alloh niyatlaringlarga yetkazishini so'rayman. Allohdan Allohim duolarimizni ijobat qiladigan mana kunlar keldi. Xudo xohlasa qadr kechalariga yaqinlashyapmiz. Albatta bedor o'tkazib qadr kechalarni o'tkazganlarga nima niyatlari bo'lsa Alloh niyatlarini bersin. Xudo xohlasa bugungi ochirimimiz shifoli ochirim bo'ladi degan umiddaman. Niyatinglarni oldim, energiyalarni oldim, shifoli ochirim bo'lsin. Meni vafodor podpischilarim niyatingizni oldim, energiyangizni oldim, shifoli ochirim bo'lishini so'rayman. Podpischilarim niyatingizni oldim, energiyangizni oldim, shifoli ochirim bo'lsin. Bugun uchun ochirim qilib ko'ramiz. Bizni bugun nimalar kutyapti, nimalar bo'ladi. Tushkunlik holatida borlarimiz bor ekan. Ozgina bir tushkunlikka tushib qolganlarimiz bor deb aytyapti. 5 ta karta tashlab ko'ramiz. Xo'p, bugunlikka bismillahirrohmanirrohim. Xo'p, bugungi kunga kelganda tushkunlikka tushib qolgan, ozgina bir og'rib yotib qolganlarimiz bor ekan. Ozgina bir hayotimizdan jinday xafa bo'lgan nimalarimiz bor ekan. Bular ham o'tib ketadi Xudo xohlasa. Ilohim nima desam bo'ladi. Kunlarimiz omadli, barakatli va fayzli kelishini xohlaymiz. Shunaqa insonlarimiz bor deb aytyapti kartalarimiz. Ozgina bir diqqatchiliklar, hayotda siqilishlar bo'lgan, ozgina bir kasal bo'lib kasal emassiz, ozgina bir holsizlanib yotib qolgan deb aytyapti. Shunaqa. Xo'p, ba'zi birlar uchun omadlarda kelishi duolarda bo'layotganlarimiz mana ro'zani kunida hamma menimcha duoda bo'lsa kerak. Duolarda bo'layotganimiz, el yurtimiz tinch bo'lsin, mahalla ko'yimiz, oilamiz tinch bo'lsin deb duoda bo'layotganlar bor. Xudo xohlasa duolarimiz ijobat bo'ladi. Qo'llarimizga pullarni kelishi bor va chiroyli bir duolarimiz ijobat bo'lishi ham bor deb aytyapti. Xudo xohlasa hammamizni duolarimiz ijobat bo'lsin. Xo'p, hamma narsa o'zimizni qo'limizda deb aytyapti. Ba'zi bir insonlar uchun nima qilmoqchi bo'lsangiz, nima anaqa qilaman desangiz sizni qo'lingizda turibdi deb aytyapti. Qilish sizni qo'lingizda turibdi, sizni gapingiz kesadi, sizni xullas nima desangiz shu narsa aytganingiz bo'ladi deb aytyapti. Xo'p, yana ba'zi birlarimiz uchun nima deyapti kartalarimiz? Tushkunlikka tushib qolganlarimiz yana bor ekan. Ozgina bir tushkunliklarda turganlarimiz yana bor ekan. Kelgan yangiliklarni ham ko'rmayapsiz. Balkim charchagandirsiz, balkim bir horg'in holatda deb aytyapti. Ozgina bir charchoqlar va ozgina bir tushkunlik holatida o'tiribsiz. Kelayotgan yangilikni ham ko'rmayapsiz, hattoki bilmayapsiz deb aytyapti. Yangiliklar kelishi bor, lekin u narsalar bilan siz unchalik qiziqmayapsiz deb aytyapti. Xo'p. Juda tezlikda xushxabarni kelishi bor. Kimlargadir yangi xushxabar, yaxshi xushxabarlarni kelishi bor. Juda ham tezlikda, juda ham tez kunlarda kelib qoladi deb aytyapti. Xudo xohlasa juda tez kunlarda yangiliklarni eshitasiz. Xudoyim xursandchilik bo'lsin. Kelayotgan yangilik siz uchun omadli bo'lsin. Kimga tushgan bo'lsa ham barakatli bo'lsin. Hammalaringizni yaxshi ko'raman. Yana ertaga vaqtga qaraymiz. Xudo xohlasa agar vaqtim bo'lib qolsa yana ertaga kunlik ochirim qilaman. Yakka ochirim qilmoqchi bo'lganlar Telegram raqamlarimni yozib qo'yapman. Iltimos sizlardan telefondan ko'ra Telegramda yozganinglar menimcha ma'qulroq. Hozir ro'zani kunida qanday desam bo'ladi? Prямо telefon qilyapsizlar. Telefoninglarni ololmay qolishim mumkin. Shuning uchun xafa bo'lmaysizlar. Iloji boricha Telegram raqamdan nima deydi? Murojaat qiling. Telegram raqamingizga albatta javob beraman. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Hammalaringizni yaxshi ko'raman, sog'inib qolaman. Qo'limizdan kelganicha Xudo xohlasa yordam qilamiz. Yordamlarimiz albatta pullik. Pulsiz bo'lmaydi. Bu ko'rganimiz mana sizlarni like bosganinglar, podpiska bo'lganinglar, bu ko'rganimiz uchun berilgan jinday bizga narx hisoblanadi. Xo'p, u yakka ochirim qilmoqchi bo'lganlar albatta pullik. Hech qachon pulsiz bo'lmaydi. Narx bo'lmasa bo'lmaydi, hech nima ijobat ham bo'lmaydi, hech nima bir qilgan narsalarimiz bir anaqa ham bo'lib ketmaydi. Shuning uchun bizdan xafa bo'lmaysizlar. Albatta pullik.
o'chirimlarimiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, hammalaringizni yaxshi ko'raman va yana sog'inib qolaman.